Assalomu alaykum, aziz dindoshlar. 5-darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda quyidagi belgini o'rganamiz. Ushbu belgi, ya'ni yumaloq, arab harflarining ustida keladi hamda so'zning oxirida kelsa, masalan, mana bu l harfidan keyin boshqa harf yo'q. Mana shunaqa so'zning oxirida kelsa, to'xtash ma'nosini bildiradi. Qarang, endi birgalikda o'qib ko'ramiz. G A L. Bo'ldi, ldan keyin to'xtaymiz, boshqa hech nima bu o'qilmaydi, to'xtashni bildiradi. Bo'ldi, mana G A L, gal. Endi bunisini o'qib ko'ramiz, qarang: F I L, fil. G U L, gul. Tushunarli. Demak, mana qoida sifatida yozib qo'ydim. Ushbu belgi, ya'ni mana shu yumaloq belgi, ushbu belgi arab harflari ustida keladi. Mana arab harflari ustida kelyapti. Darhaqiqat, so'z oxirida kelsa, to'xtashni bildiradi. Mana so'z oxirida kelgancha to'xtayapmiz. Endi boshidan o'qib ko'ramiz, qarang: gal, fil, gul. Biz birinchi dars, ikkinchi darsimizda aytgan edik, ushbu belgi asosan a o'qiladi degandik. Shuning uchun birinchi g ni, keyin a ni, keyin l ni o'qiyapmiz, gal. Uchinchi darsimizda aytgandik, ushbu belgi i o'qiladi hamda harfdan keyin deb, f i l, shuning uchun fil o'qildi. Ushbu belgini to'rtinchi darsda o'tgandik, u o'qiladi deb, shuning uchun g u l, gul deb o'qildi. Keling, endi sal misollarni ko'paytirib ko'ramiz. Mana buni qo'shib ko'ramiz. Qarang, endi buni o'qib ko'ramiz. Ho'p, bunda quyidagida yozilgan: T A L A B, talab. Mana e'tibor bering, har doim birinchi harf, keyin ustida yoki ostida nimadir bo'lsa, o'sha o'qiladi. Har doim o'rtadan boshlab o'qib ketaverasiz. Qarang: T A L A B. Mana sukun, ya'ni yumaloq to'xtashni bildiryapti, talab. Endi bunisini qarang: B I L I M, bilim. Yana to'xtashni bildiryapti. Keyingisi M U D I R, to'xtashni bildiryapti, mudir. Endi boshidan o'qib ko'ramiz, qarang: talab, bilim, mudir. Tushunarli. Mana birinchi harfni o'qiysiz, keyin tepa pastini nimadir bo'lsa, o'qib ketaverasiz. T A L A B, talab, to'xtashni bildiryapti. B I L I M, bilim. M U D I R, mudir. Ho'p, endi sizga buni tushungan bo'lsangiz, bitta test beraman, shuni yechib ko'rasiz. Test qanday o'qiladi degan yana shart ostida quyidagi so'zni yozdim. Mana buni o'qib ko'rasiz. Hozir tushuntirdim qanday o'qishni, shuni o'qiysiz. Bu yerda javoblar: bir a javob malak, b javob malik, c javob malaka deb o'qiladi, d javob miluk deb o'qiladi. Endi tarjima chiqmasa ham, shunaqa yozib qo'ydim. Testimiz shundan iborat. Javobingizni video ostida yozib qoldirasiz. Uyga vazifaga shu hozirgi o'tilgan leksiyani yaxshilab ko'chirib olasiz, bunisini hamda ikkinchi qismini ham ko'chirib olasiz. Ikkita varaqda o'tdik bu safar. Buni ko'chirib bo'lganingizdan keyin ushbu testni yechib ko'rasiz. Mana bugun bergan testimiz hamda javobini video ostida qoldirasiz. Bugungi darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Keyingi darsimiz 19 iyun sanasida 21:00 da bo'ladi. Agarda siz boshqa ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsangiz, Telegram yoki YouTube kanalimizga ulanib olishingizni tavsiya qilamiz, chunki Telegram va YouTube kanallarimizga hozirgacha o'tgan mavzularimiz asosida testlar qo'yib boramiz. Shu testlarni yechish orqali siz yana bilimingizni mustahkamlab borish imkoniyatiga ega bo'lasiz.